Ketyapman, burilyapti. Manga kutib turib, o'tganimdan keyin o'tish kerak, lekin u kutmadida, keyin mana shu eshigimdan urdi. Keyin moshina almashdik, lekin juda yaxshi sug'urta tizimi, juda zo'r juda zo'r ishlaydi. Ishlaydi, bu sug'urtaga gap yo'q. O'zbekistonga sug'urtani, mana shu Amerikan sug'urtasini joriy qilish kerak. Joriy qilish kerak, to'lab beradi mashina. Ha, keyin shunday tushdik, yaxshimisan, ha, yaxshi, yaxshimisan, yaxshi, o'zingga hech narsa qilma, o'zingga hech narsa qilmadimi? Shu narsa. Keyin anavi hujjatlaringni sug'urta bilan nimani almashdik. ГАИ ham, polis ham Hech kim chaqirganda hech kim ahamiyati ham yo'q, kerak ham emas. Sog' bo'lsada, hech kimga jarohat yetmagan bo'lsa, hech o'ziz qanday kelishib olsangiz bo'ldi. Ha. Keyin sug'urtasini oldim, moshina hujjat nimasi bilan, nima deydi, haydovchilik guvohnomasi bilan rasmga tushirib oldim. Keyin bo'ldi, ketdik. Keyin mana shuni sug'urtasiga telefon qildim, mana shunaqa shunaqa bo'ldi, mana shunaqa bo'ldi dedim. Keyin bo'ldi dedi, rasmga olib nima qilib tashlang dedi, qayerda bo'ldi, nechida bo'ldi. Keyin ular o'zi ham nima qiladi, bitta claim number berdi, nima ochadi, da'vo ochadi, sug'urta da'vosi deyiladi. Shuni da'vo ochadida, sizga o'sha raqam beradi. O'sha raqamni aytsangiz, qachon telefon qilsangiz ham, kim qaysi agent ko'tarishidan qat'iy nazar, o'sha sizni ishingizni ko'rib chiqishi uchun o'sha sug'urta raqamingiz bo'ladi. Individual har bitta ish uchun, case uchun bo'ladi. O'sha raqamni berdi menga, bo'ldi, sizga aloqaga chiqamiz dedi. Keyin necha kundan keyindir o'sha rasmlarni yuklab qo'ying dedi. Yuklab qo'ydim, necha kundan keyin telefon qildida, moshinangizni dedi, nima qilamiz dedi, total, ya'ni o'sha to'liq yaroqsiz holga kelgan mashinangiz dedi, uni olib ketamiz biz dedi, pul to'lab beramiz dedi. Mayli dedim. Keyin summa chiqarib berdi. O'sha vaqtda 7000 dollarmi chiqarib berdi. U Toyota edi. Man 4000ga ham olgan edim o'sha mashinani o'zi. Olib, qanchadir ham minib, keyin o'sha urilgandan keyin shunday bo'lib, keyin 7000 dollar to'lab berdi. Keyin borib man boshqa yangi mashina olganman. Qarang, shunaqa yaxshi tomoni shu hikoyadan, o'sha bu yoqda inson hayoti haligi temirdan yuqoridek ko'rinadida. Avariya bo'lsa, haligi odam sizni so'kishni o'rniga kelib, yaxshimisan, o'zing yaxshimisan deb so'raydi. Shunga hayron qolganman. Men ham juda ko'p avariya bo'lganman. Juda ko'pchilik kelib urganda birinchi so'raydigan To'qnashib ketasiz, yaxshi man to'qnashib ketganman, sizni to'qnashib Shunaqa. ketgan, "Are you okay?" deb so'raydi. Siz yaxshimisan, nima, o'zing yaxshimisan deydi. Buni ko'rib Inson hayron qolganman. Endi haqiqiy anaqa insonni qadri shu yerdan bilinadi. Yaxshi, bu endi yaxshi Ichingiz narsa. achimay qo'yarkan Ichingiz mashinaga, mashina keyinchalik temir. borib, temir deysiz, ichingiz achimay qo'yarkan. Shu narsa lekin Bu yog'i haqiqatan qirilsa, bizni ba'zi bir shunaqa haydovchilar bor, vahima qilib, haligini so'kib, odamni hayoti bu temir tersakdan ancha yuqori turadi. Shuning uchun sal o'zimizni bosib olib, haligi joyda haligi odamga hech narsa qilmaganligi birinchi o'rinda hal qilsak, mashinani summasi topiladi. Bu yerda endi o'sha insurance, sug'urta to'lab berganligi uchun ham odamlarda ko'ngli xotirjam. Chunki qimmat mashina bo'lishi mumkin, arzon mashina bo'lishi mumkin. Siz o'sha haydovchini puli shu mashinadan kelyapti turgan bo'lishi mumkin. O'sha taqdirda ham uni ko'ngli xotirjam. Nega? Chunki o'sha sug'urta ishlaydi bu yoqda, haqiqiy sug'urta ishlaydi, sizga o'sha pulini beradi. Yana yaxshi tomoni, siz u mashinangizni agar ular ta'mirlab beradigan bo'lsa, 2 hafta vaqt oladimi, o'sha muddatga sug'urta sizga arendaga mashina olib beradi. Shunday. Shu sug'urta tizimi haqida qisqacha gapirib o'taylik. Mana sug'urta bu yerda qanday ishlaydi? Sug'urta ko'p, juda ham sug'urta kompaniyalari ko'p. Ularni o'zingiz tanlaysiz. Onlayn, misol uchun, oson mashinani kiritasiz, onlayn sug'urta sotib olasiz. Ular keyin qanday ishlaydi? To'lovi 3 xil sug'urtasi bor. Liability endi asosiy 2 xil, uchinchi xili shartli, 3 xil bo'lsa ham bo'ladi. Liability bilan full ikkita turi. Ha. Endi liability faqat mas'uliyat, cheklangan mas'uliyat. U misol uchun siz bironta mashina bilan borib, siz mashinada ketyapsiz, bironta mashinani orqasidan yetib oldingiz, bironta mashinaga zarar yetkazsangiz, liability insurance sug'urtangiz faqat mas'uliyatni olgan bo'lsa, faqat javobgarlikni olgan bo'lsa, u arzonroq pul to'laysiz, oylik to'lovi. Lekin o'shanga yarasha sug'urta siz urib olgan bo'lsangiz mashinani bironta mashinaga, narigi mashinani qilib beradi. Sizdan mas'uliyatni, ya'ni javobgarlikni oladi o'zi bo'yniga sug'urta. Shuning uchun liability sug'urta. Ya'ni, misol uchun siz birovni borib urib qo'ysangiz, siz xavotir olmaysiz uni mashinasi haqida. Uni mashinasini sizni sug'urtangiz to'lab beradi. Lekin o'zizni mashinangizda, siz mashinangizga ham zarar yetadi-ku. Uni sug'urta qilib bermaydi, qoplab bermaydi. Uni o'zingiz qoplab olasiz. Ikkinchi turi to'liq sug'urta. Uni to'liq sug'urtani olsangiz, ana unda siz borib urasizmi, sizni kelib uradimi, ahamiyati yo'q. Sizni sug'urtangiz to'liq qoplab beradi. Siz borib ursangiz, narigi mashinani xarajatini ham qoplab beradi, o'zizni mashinangizni ham qoplab beradi. Agar boshqa mashina sizni kelib ursa, narigi sug'urtasi sizni mashinangizni kim aybdor bo'lsa, xullas o'shani sug'urtasi sizni mashinangizni to'lab beradi. Agar to'liq sug'urta bo'lsada, uni sizni kelib urganini yoki siz borib urganni sug'urtasi bo'lmasa, o'sha sizni sug'urtangiz hamma xarajatni qoplab beradi. Agar mashinangizga, misol uchun, 5000 dollar zarar yetgan bo'lsa, 5000 dollar. Misol, servis xohlasangiz, tanlov bor, xohlasangiz mashinangizni olib borasizda, xohlagan servisingizga olib borib qo'yasiz. O'sha yerda necha pul remont ketsa, ular invoice beradi, ya'ni boyagi счёт-фактура, uni sug'urta to'lab beradi o'sha pulni. Yoki man servisga olib bormayman, manga o'sha pulni to'lab ber desangiz, sug'urta sizga o'sha pulni o'zizni bankingizga, plastikingizga yoki kartangizga to'lab beradi. Hisob raqamingizga o'tkazib. Hisob raqamingizga o'tkazib beradi. Yoki sug'urtani o'zini ishlaydigan nimalari bor, servislari bor, ular birga ishlaydigan avtoservislar, ular taklif qiladi: xohlasang, mana bizni servisimiz bor mana shu yerda. U ham ko'pincha chain bo'ladi, ya'ni сеть bo'ladi. Misol uchun, hamma joyda bor, bu yoqda ham bor, bu yoqda ham bor, bu yoqda ham, shaharda ham bor. Siz qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar, mana shu yerdagi ofisga bor, qilib beradi, biza to'lab beramiz deydi, sizni ishingiz yo'q. Lekin moshinangizni olib borib qo'ygan vaqtingizda, mana siz piyoda qoldingiz, misol uchun, 10 kunda bo'ladi moshinangiz yo bir haftada bitadi. O'sha vaqt oralig'ida sizga xohlagan nimadan borib rent Arendaga. Arendaga, ijaraga moshina Ijaraga. olib minib ketasiz, ijara pulingizni sug'urta to'lab beradi. O'sha qaysi sug'urta qoplayotgan bo'lsa, masalan, sizga boshqa moshina kelib urgan bo'lsada, boshqa mashinani aybi bilan bo'lib, o'sha boshqa mashinani sug'urtasi qilib berayotgan bo'lsa, o'sha sug'urta qoplab beradi. Manda ham o'sha mani mashinam kelib urganda, manga boshqa moshina berib turishgan, borib oling degan. O'shanda boshqa moshina olib haydab yurganman. O'sha bir hafta, 10 kun ichida, to ular ishni ko'rib chiqib, manga pul to'lab bergunigacha, o'sha vaqtgacha haydab yurganman mashinani. Ular keyin o'sha pulni to'lagan. Xuddi shunday, liability kimda bo'lsa, o'sha sug'urtasi zararni va o'sha ijaraga minib turgan mashinangizni qoplab beradi. Lekin o'sha ijaragani ham limiti bor. Misol uchun, ular mashinangizdan kelib chiqib, misol uchun, Mashinangizga siz chiqishini aytmoqchi edim. O'rtacha Toyota minib yurgan bo'lsangiz, Toyotaga teng, misol uchun, 50 dollar kuniga hisoblaydi. Misol uchun, agar siz Mercedes minib yurgan bo'lsangiz yoki qimmatroq mashina minib yurgan bo'lsangiz, o'shanga mos, misol, kuniga 100 dollar balki, 150 dollar balki, 200 dollar, o'shandan kelib chiqib hisoblab beradi. Lekin siz oddiy sedan, kichkinaroq mashina minib turib, katta mashina ijaradan borib, eng qimmat mashinani, Maybachni borib olib ketolmaysizda, uni qoplamaydi. O'zizni mashinangizni Mashinangizni darajasidagi mashinani qoplab beradi. Agar qimmatroq xohlasangiz, o'sha darajasini qismini qoplab beradi. Misol uchun, kuniga 50 dollardan ajratib, 50 dollarni qoplab beradi kuniga. Qolgan, misol uchun, 100 dollarga gaplashgan bo'lsangiz sug'urta, ijara mashinani, qolgan 50 dollarni yoningizdan to'lashingizga to'g'ri keladi, agar qimmatroq mashina olsangizda. Sug'urta tizimi juda yaxshi qo'yilgan, yaxshi ishlaydi. Endi bu narsa balkim O'zbekistonda ham keyinchalik yo'lga qo'yilar. Ha, shunday, manimcha, borib O'sha yaxshi narsalarni gaplashdik. Endi hozir boshqa yana gaplashib o'tmoqchi bo'lgan narsalarimiz o'sha birinchi kelganda bu yoqda, Amerikadagi o'zbeklar nima ishlar qiladi va qanday ishlarni ishlash mumkin va ularni oyliklarini umumiy jihatdan gapirib o'tsak bo'ladi. Juda ko'pchilikka qiziq. Endi hammasini summasini aytish noto'g'ri deb o'ylayman. Hamma topgan puli, hammasi o'zi shaxsiy narsa u narsa. Lekin qanaqadir darajada limitini aytsak bo'ladi. Mana shunchadan, chunki bu yoqda oylik summa o'sha oylik emas, yillik hisoblanadi. Umumiy dasturchilarni oyligi qanaqa bo'ladi? Birinchidan boshlaydigan bo'lsak, bu yoqdagi o'sha o'zbek diasporasidagi bizdagi o'zbeklarimiz bu yoqda nima ishlar qilishadi? Endi ko'pchilikka qiziq. Hozir ko'pchilik o'zi bildi, bo'ldi. Studentlarni ishidan boshlasak. Studentlar ishidan boshlab, birinchi asosiy ishlardan biri bu доставка qilish, ya'ni Доставка. ovqatlarni yetkazib berish yoki boshqa mahsulot, oziq ovqat mahsulotlarini yetkazib berish. Ikkinchidagi keyin taksistlik qilish. Taksi Bu yoqda xizmati. o'sha Yandex taksiga o'xshagan, bu yoqda Uber bor, Lyft bor, shunaqa kompaniyalar orqali taksistlik qilish. Keyingi o'rinlarda bo'ladigan bo'lsa, o'sha ofisni ishlarga o'tadigan bo'lsangiz, o'sha logistika sohasida o'zbeklarimiz judayam ko'p, akaxonlarimiz, ukalarimiz, do'stlarimiz judayam, kompaniyalari ko'p. O'sha joylarda o'sha opalarimiz ham, singillarimiz ham borib ofisda o'tirib ishlashyapti. O'zbekistondan ham hozir Toshkentdan, Farg'onadan yoki Qashqadaryodan, Xorazmdan, hamma viloyatlarda hozir logistika kirib bordi deb o'ylayman. Hamma odamlar O'zbekistondan tilni bilganlar dispetcherlik qiladi yoki safety, xavfsizlik xizmatlarida onlayn turib ishlashyapti. Bu keyingi anaqa endi. Yana qo'shimcha shu mana shu etapda moshina haydashni bilmaydigan, misol uchun, O'zbekistonda haydamagan, bu yoqda umuman moshina haydamagan studentlar keladi. Shunday yosh yigitlar, man bir ikkita yaxshi ukalarimiz bor edi. Ular, misol uchun, moshina haydash bilmaydi, umuman umrida haydamagan. Ular nima ish qiladi? Student, o'qishga o'qiydi. Ular restoranlarda ishlaydi, Restoran pitsa, ishlari kafe, bor. restoranlarda. Keyin kunlik ishlar bor, moving bor. Odamlar Moving, ko'chada, o'sha o'sha borib yuklarni, narsalarni olib chiqib, mashinaga ortib, yana tushirib, joyiga joylashtirib berib, shunaqa ishlarga yordam beradi. O'shalar ham misol kuniga 200-300 dollar mehnatiga qarab kunlik Ishi ishlaydi, og'irligiga shunday, qarab, ish og'irligiga turgan qarab. joyi, shahriga qarab. O'rtacha shu taxminan shunday mo'ljal olsa, misol uchun, taxminan summa shunday bo'ladi. Keyin yana nima ishlar qilishlari mumkin? Endi hozir bizda Ustachilik, установка. Man bitta Ustachilik, ha. yigitni ko'rdim, zo'r установщик, televizorlar установка qilar ekan. U rolik o'zini kanali bor Instagramda. O'sha bo'ladi adashmasam. Borar ekan, заказ oladi, keyin juda zo'r pul oladi. Misol, oddiy televizor установка qilishga 500 dollar, 1000 dollar pul olyaptida. Omadini bersin. Молодец, Hunar bilgan hunar. odam Shunday. shunaqa yaxshi ish Misol uchun, siz santexnika ishlariga yaxshi bo'lsangiz, Bu ham yaxshi. zo'r nimaga kanal, Telegram kanaliga yoki YouTubega yo Instagramga yo bo'lmasam o'sha gruppalar bor shunaqa yoki veb saytlar, o'sha yerga o'zizni nimalaringiz, ma'lumotlaringizni kiritib, shu ishlar qo'limdan keladi kiritsangiz, ular nimadan mijozdan заказ kelganda sizga yo'naltiradi. Shu заказ ni olib borib ishlaysiz. Misol uchun, santexnika ishini qilasiz yo ustachilik qilishingiz mumkin uyda yoki oddiy Amerika odamlari, to'g'risini aytish kerak, juda lazy, erinchoq. O'rganib qolganda, endi imkoniyat bor, pulini topyapti. Shunday, Ular shunday. uchun Bu arzon xizmat. Nima, manimcha, shu jamiyatlar juda rivojlangan sari, jamiyat boyigan sari nima bo'lib boraveradi, servis xizmati rivojlanib boraveradi. Xizmat. Odamlar yaxshi ma'noda lazy lashib Endi boshqa narsaga o'sha Boraveradi. uni hisoblashi ko'p. O'sha boy odamlar bilan suhbatda bo'lganimda uni o'sha yarim soat, bir soat mana shuni tuzatishga Vaqtini. ketgan vaqtini boshqa narsaga sarflaydi va ko'proq pul ishlab topishi mumkin. O'sha tadbirkorni bir soati u 1000 dollarga teng bo'lishi mumkin. O'sha u 1000 dollarlik vaqtini o'sha Tuxum 50 dollar, 100 dollar. Tuxumni, oddiy tuxumni, qaynatilgan tuxum ham sotiladida Tayyor, magazinlarda. Mana xom tuxum bor, olib qaynatsangiz 5 minutda suvda, hech narsa mehnati yo'q, qaynaydi, lekin tayyor.